بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yurtimizga kirib kelgan fayzli shukuhli Ramazon muborak bo'lsin. Bugun ilk Ramazon kunimizni Alloh subhanahu va taolo o'zi qabul qilgan bo'lsin. Bu oyning sharofati fazlidan Haq subhanahu va taolo barcha musulmonlarni bahramand qilsin. Ramazon oyi suhbatlarimizni safarda bo'lib qolayotganligimiz uchun bir mavzuni o'zini ushlab qilmayapmiz, qilishga imkon topolmayapmiz. Lekin umidimiz shu mavzularni amalga oshirish rejamiz bor. Hozir endi Ramazonga oid ro'za tutdik. Ko'pchilikda savol tug'iladi. Ro'zaga oid savol javoblarni gaplashsak bo'ladi. Bugun biroz ishimiz yengilroq ekan. 45 ta xonadonga kirib, xonadonlarning muammolari to'g'risida kirib chiqdik. Kecha bir kishi so'rayotgandi, ish faoliyati to'g'risida aytsangiz deb biroz ilova qilib o'tib ketay. Biz Toshkent Islom sivilizatsiya markazi nomidan ishchi guruh sifatida prezident tashabbusi bilan tashkil qilingan guruh sifatida viloyatlarni aylanib yuribmiz. Hozir Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanidamiz. Qo'qonda O'zbekiston tumanini aylangan edik oldingi safar. Bu safar mana Uchqo'rg'on tumanidamiz. Mahallalarga kirib chiqyapmiz, kiramiz. Mahallalarga prezident nomidan kelganligimizni aytamiz. Bizga ishchi guruh sifatida har bir soha egalaridan, masalan meditsinadan, yo'l qurilishidan, turli sohalardan vakillar berishadi. Ular oldimizda yurishadi. Biz aholiga kirib, aholining nima muammosi bor, yer muammosi bormi, joy muammosi bormi, muammolarni tepasida ustida hal qilishlikka vakilimiz. Qo'limizdan kelgancha o'sha muammoni eshitamiz. Eshitganimizdan keyin muammoning yechimini so'raymiz yonimizda turgan hokimiyatga tegishli mahalliy hokimiyat bilan aloqada bo'lib muammolarni yechishlikka harakat qilyapmiz. Xursand bo'lardi, voqealar ko'p. Xalq o'zi butun boshli prezidentning komandasi, ya'ni xalqning ichiga kirib borayotganligini ko'rib turibdi. Biz kelib buyerdagi mahalliy hokimiyatning tarafini emas, xalqning tarafini olib gaplashyapmiz, xalq taraf bo'lib. Masalan, men o'zimda bo'lgan hodisalardan mana Qo'qonda bir ikkitaga yaqin odamni uysiz, joysiz odamga uy qilib berish sharafiga musharraf bo'ldik. Bir o'zlashtirilmay turgan joyni olib, unga qilib berdik. U mahallaga bir chiroyli narsa qilib beradigan bo'ldi. Kecha bitta barakda yashaydigan odam bor ekan, iloji bo'lsa men buni qo'yarman, videoga oldim. Uyda sharoit, yashash sharoiti juda og'ir bo'lgan ayolga hokimni o'zi kelib, bizni oldimizda turib va'da berdi. Bo'ldi, men uyni qaytadan qurib beraman yoki bitta yangi uy qilib beraman, uch xonali dedi. Haligi odamni ko'zidagi yoshni ko'rib, xursandlik yoshini ko'rib xursand bo'ldik. Shunga o'xshagan ishlar, ya'ni biz Islom sivilizatsiya markazi nomidan qatnashyapmiz. Islom sivilizatsiya markazida Shoazim Minamarov ustoz nomlar bilan birga ishlayapmiz. U kishi bizning rahbarimiz. Biz guruh rahbarlari sifatida aylanyapmiz. Ya'ni muammolarni ustiga kelib, eshitib hal qilishlikka harakat qilyapmiz. Buni nimaga aytayapman? Bugun meni
Facebook'a kirdim. Facebook'umda tek qilishibdi. Tek bu Said İslam profilidagi bir şarlatanning sahifasida tek qilishibdi. Ramazon oyidamiz, unga undoq demang, bunga bundoq demang degan odamlar bir ma'noda to'g'ri aytishar, lekin men bu odamlarni insoniy musulmonga foydasi bor odamlar sifatida ko'rmayman. Shu Said İslam, yana bir 3-4 tasi bor. Mana yuzi qorasi bor bitta, yana bitta jigari kasal bor. Yana bitta Amerikada yurgan bitta quruq bor, yana bitta mana Rossiyaga borib olgan chirigan bir kampir bor. Bularning barchasi musulmonlarning muammosidan semiradigan odamlar. Muammo ular uchun maza. Muammolar yechilsa, bu muammolarning yechimi bularni xafa qiladi. Shunaqa odamlar, muammoni ko'rib jonlari kiradigan odamlar. Odamlarni provokatsiya qilishyapti. Odamlarni provokatsiya qilishyapti. Yuzsiz odam, mana shu Said İslam menga bir paytda tuhmat qilgan jamoaga men yuzma-yuz turib aytgan edim, "Voy, tuhmat qilyapsizlar. Men haqimda, meni ustimda shunaqangi tuhmat ishlarini qilyapsizlar. Agar haqiqatda musulmon bo'lsalaring, musulmonchilik ma'nosida yoki haqiqatda erkak bo'lsalaring, kellaring ko'rishib gaplashaylik. Isbotlaring menga qilayotgan tuhmatlaringni" deganimda Said İslam va'da qilgan edi. Men boraman, gaplashaman. Hozir bilishimcha o'sha mavzuda ular muammosini, menga qilayotgan tuhmatini bekitishlik uchun u Said İslam o'rtaga kirgan ekan. Keyin nima bo'ldi? Bir fohishaning bo'xton tuhmat gapini misol qilib, shundog'idi, mundog'idi, bu bechora mazlum qizni undoq bo'ldi, oqlamayman, qoralamayman, ko'klamayman, ko'rishmayman, qochib ketdi. Qo'rqoq, qochqoq, provokator odamlar. Ularning sahifasidan ehtiyot bo'linglar, o'y musulmon birodarlar. Sahifasidan ehtiyot bo'linglar, provokatsiyasidan ehtiyot bo'linglar. Xo'p, bolalarni masjidga kiritmaslik muammo to'ppa-to'g'ri. Bolalarni masjidga kirgani afzal, taravoh namozlarini borib o'qigani afzal. Hadis sharif deb talqin qilishayotgani sibyon kalimasi haqidagi hadis o'ta juda zaif hadis u. Amal qilib bo'lmaydigan hadis. Mabodo amal qilinadigan bo'lgan taqdirda ham sibyon kalimasi 2 yoshlik bolaga aytiladi. Bu balog'atga yetgan 7-8 yosh, 9-10 yosh, 12 yosh bolalarni sibyon deb bo'lmaydi. Ularni mumayyiz deyiladi. Meni tek qilib tushatdi. Yozdim o'sha joyda. Sharlatan odamlar, Said Islomga o'xshagan odamlar, yuzsiz odamlar, qo'rqoq odamlar, kelib ko'rishib gaplasha olmaydigan odamlar, muammoning yechimi uchun harakat qilgan odamlar emas, balki muammoni izlab, qidirib, maza qiladigan odamlar. Yechim kerak emas ularga. Uyalmaysanmi, erkakmisan, boshqa deb yozayotibdi o'zidan boshqa odamlarni hammasini qo'rqoqqa chiqarib. O'zing qo'rqoqsan. Qo'rqoqsan. Mana aytayapman. Qilgan tuhmatlaringga javob ber kelib, men bilan ko'rishib gaplashmoqchi eding. Fohishaning informatsiyasi bilan to'xtading. Kutyapman hali ham. Meni tek qilmanglar o'shanaqalarning postiga. Biz yani bu muammoni ustida turib hal qilish kerak degan mavzuga aloqador bo'lgan uchun gapirdim. Yozyapmiz, harakat qilyapmiz imkon qadar. Inshaalloh taolo bu muammolar ham yechilib qolsa kerak. Zaryadkamiz tugab qoldimi? Zaryadka bor ekan. Xo'p. Savol-javoblar rukniga o'tamiz. Bismillah. Salom bergan birodarlarimizga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh.
Abdulaziz Karimov degan birodarimiz, domla barzax haqida ma'lumot bering iloji bo'lsa debdilar. Barzax bu qabr olamiga barzax olami deyiladi. Bu olam ham o'ziga yarasha bir olam. Bizdagi hozirgi holatdagi moddiy qonuniyatlarga bo'ysunadigan olam emas u. Qabr hayoti, qabr holati, o'tdagi rohat, o'tdagi azoblar alohida holat, unga iymon keltirganmiz. Bizning ahli sunna val jamoaning aqida mizda u qabr hayotining barzax olamidagi ko'rinishi bor. Yo'qolib qoldi-ku bu. Ya nima bo'ldi endi? Allahumma salli ve sellim ve barik aleyh. Ha. Rahmatilla Atajanov degan birodarimiz, namoz o'qimagan odam kofir bo'ladimi debdilar. Namoz o'qimaslikning o'zi odamni kofir bo'lishiga asos bo'lmaydi. Ya'ni jumhur ulamolar namoz o'qimaslikni takasulan, dangasalik bilan, eplolmayapman, qilolmayapman deb jaholat bilan o'qimasligi kofirlikka sabab bo'lmaydi deydilar. Namozni inkor qilish kufrga sabab bo'ladi va kofir bo'lish, kofir bo'lmaslik mavzusi ham har bir shaxsning shaxsiy tushunchalaridan kelib chiqib, bir kishini sen kofirsan, sen musulmonsan deyishlik huquqini bermaydi. Bu mahkama ishlaridan hisoblanadi, nozik masala. Bir kishining iymoni va uning kufrga tushgan tushmaganligi to'g'risidagi gap juda katta dunyo hayotidagi fiqhiy shar'iy muomalalarni o'zgartirib yuboradi va u odamni jannatdan chiqib jahannamga tushishlikka hukm qilgandek gap bo'lib qoladi. Bu nozikroq mavzu, o'shaning uchun bunga o'xshagan mavzularga shaxsiy tushunchalar bilan kirishmaslik kerak. Bobur Boburov Bek degan birodarimiz. Men hozir Rossiyadaman. Bu shahar taqvimiga ko'ra bomdod namozi 3:20 saharlik ham xuddi shu 3:20 deb keltirib qo'yilibdi. Quyosh vaqti esa 5 ekan. Endi savol, og'iz yopish uchun eng afzal vaqt aynan 3:20 mi yoki 3:20 dan 5 oralig'idami? O'sha 3:20 bomdod vaqti kirdi. Demak, bomdod vaqti kirishi bilan saharlik tugaydi. 3:20 da og'zingiz berk bo'lgan, berk bo'lgan bo'lishi shart. 3:20 dan keyin hech narsa yemang. 5 quyosh chiqqan payt, bomdod vaqti chiqib ketdi degan. Mustafa birodarimiz, ustoz otamning haqlariga duo qiling. Dunyoviy tomondan hech kam qilmadilar, lekin o'zlari namoz o'qimaydilar. Haqlariga duo qiling, bizga bosh bo'lib ibodatga chorlasinlar, oldindan rahmat debdilar. Alloh subhanahu va taolo bu birodarimizning otalariga farzand tarbiyasidan erishilgan ulkan ajrlarni ato qilsin. Mana shu yaxshiliklari sababidan Alloh subhanahu va taolo o'zining ibodatiga hidoyat qilsin. Shu dunyoning o'zida otalarining ibodatidan ko'zlari quvonishlikni Xudo taolo nasib qilsin. Birgalikda tarovihlarga, namozlarga jamoa bo'lib chiqib yurishlik baxtiga Alloh subhanahu va taolo o'zi erishtirsin. Umid Abdullayev degan birodarimiz, burunga dori tomissa bo'ladimi debdilar. Roza holda burunga dori tomissa, u halqumga o'tib, halqumdan ichkariga o'tsa, rozani buzadi. Tomizmaslik kerak. Shoh Jahon Qayumiy degan birodarimiz, do'stimning savoli, nima uchun islomiy xalqlar taraqqiyot jihatdan orqada debdilar. Bu qisqa savol, lekin juda ko'p mavzularni o'z ichiga oladi.
taraqqi jihatdan dunyo bugungi kundagi dunyoviy taraqqiyotdan orqada ekanligining siyosiy, ijtimoiy bir qancha unsurlari bor. Siyosiy unsurlarga bir necha yillardan beri musulmon xalqlari mustamlaka asorati ostida yotganligi sabab 200-300 yil atrofida musulmon o'lkalar mustamlaka bo'ldi. O'sha mustamlaka bo'lgan davrda hamma boyliklarimiz tashib ketildi va bizning tariximiz o'chirishga urinildi. Musulmonlarni imkon qadar savodsizlashtirishlikka harakat qilindi. Bir necha urinishlar, harakatlar natijasida bunga erishildi ham. Barcha mamlakatlarda, barcha holatlarda dunyo taraqqiyotining to'sqinligi, ta'lim tizimi bo'lsin, moddiy jihatdan bo'lsin, hamma taraflariga qattiq hujum uyushtirildi. Dinimizga amal qilishlikka to'sqinliklar bo'ldi. To'sqinlik degani asl javharga zarba berildi. Musulmon ummati o'sha ma'noda 200 yillik achchiq samaraga erishib qoldik ya'ni. Lekin axloqiy jihat boshqa ko'p jihatlardan e'tiqodiy jihat tushuncha ilmiy maydondagi to'g'ri yo'lni ushlashlik ma'nosida islom ummati hali hamon peshqadam ummat hisoblanadi. Gapimga javob beraman, isbotlab ham beraman. Misol uchun nikoh masalasi. Nikoh masalasida islom ummati diniga amal qilishlikdan ancha suskashlik qilgan bugungi kunning davrlarida ham dunyoda birinchi o'rindamiz. Nikoh masalasida eng saviyalik, eng yuksak maqomdagi xalqmiz. Islom ummatining ko'chaga chiqib terror qilib odam o'ldirishga ehtiyoji yo'q. Islom ummatining turli xil xudxush amaliyotlariga, isyon amaliyotlariga ehtiyoji yo'q. Islom ummati oddiy nikohni o'zi bilangina butun dunyoni fath qilishi mumkin. Deganida bu Qazzofiy rahimahulloh. Qazzofiyni Birlashgan Millatlar Tashkilotida aytgan gaplardan bittasi shu. Dunyo statistik ma'lumotlariga ko'ra 2050-yillarga borganda Fransiyada asosiy aholi musulmon bo'lib qoladi. Germaniyada asosiy aholi musulmon bo'ladi. Bu o'sha aholi shunoslik statistikalarini o'rganayotgan katta-katta institutlarning ma'lum qilgan xabarlari. Nimani evaziga? Faqat shu immigratsiya evaziga va musulmonlardagi tug'ilishning ko'pligi evaziga. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, yaxshilab qarasangiz, Rossiya mamlakatlarida farzand ko'paytirishlik uchun hamma hunarni qilib ko'rishyapti. Nikohlansangiz joy beradi, uylansangiz falon narsa beradi, farzand ko'rsangiz falon narsa uy beradi, joy pul beradi, har ishni qiladi. Fransiyada ham shu. Angliyada ham shu, Germaniyada ham shu, Gollandiyada erkak qidirib yurishibdi. Erkaklar kelib uylansin, farzand ko'paytirsin. Fransiyaning tub aholisining asosiysi qarilardan iborat, qariyalardan iborat. Kelajagi yo'q Fransiyaning, ya'ni tub aholini. Qo'rqishyapti, nima qilish kerak? Farzand ko'paytirish kerak. Izroilda farzanddan saqlanishlik aqida ma'nosida, e'tiqod ma'nosida gunoh kabira hisoblanadi. Xotin kasal bo'lsa ham, 15 ta tug'sa ham, 18 ta tug'sa ham tug'averadi. Saqlanish gunoh ularda. E'tiqodi shunaqa. Nimaga? Nikohni orqasidan millatlar katta-katta kuchga aylanadi. Islom ummati ilmiy taraqqiyot bugungi kundagi texnologiyadan bir oz orqada qolib ketganligining sabablaridan ba'zisini aytdim. Mustamlakachilik va ilmga bo'lgan rag'batni so'ndirish, asl ilmiy tizimdan burib maymunni bolasidan qilib o'qitishga o'xshagan va boshqa tizimlarni ham shunga o'xshagan narsa bilan buzish orqali orqada qolib ketdik to'ppa-to'g'ri. To'g'riroq biz orqada qolib ketmadik, biz to'xtab qoldik, orqamizdan kelayotgan xalqlar o'tib ketib qoldi. O'sha tomoni bor. Lekin axloqiy jihatdan islom ummati bugungi kunda baribir peshqadam ummat hisoblanadi.
mag'lub ummat emas, peshqadam ummat. Spit asosan musulmonlar ichida emas. Islomdan tashqari millatlar ichida tarqab yotibdi. Afsuslanarli holatimiz bor, bugungi kunda musulmonman deb turib fohishalik qilib, turli xil zino ishlarini qilib yurganlar ham bor. Shu saviyada bo'lsa ham, lekin bizda hali hamus nikohning muqaddasligi bütün odamlarning ichida tushunchasida bor. Ba'zi safsataboz, ba'zi ifloslar nikoh deganda unaqa muqaddas tushunchani tushunmay, eri bo'lib turib boshqa er bilan yurib ketadiganlar haqida emas gap bu. Sof musulmonman degan, tabiati buzilmagan odamlar hali hanuz nikohning muqaddasligini biladi. Shuning uchun islom ummati faqat nikoh bilan ko'payotibdi. Bu sharaf bu. Nikohga amal qilish bilan islom ummatining kuchi quvvati hali ham turibdi. Axloqiy jihatimiz ham, boshqa ko'p jihatlarimiz, e'tiqod ma'nosida, ilmiy bahs ma'nosida islom ummatining ilmiy ya'ni yo'lining haq ekanligini isbotlash va o'zining kitobining haq ekanligini isbotlash ma'nosida aqidada islom ummati yengilmagan. Hali hamiz peshqadam. Yengisha olmaydi ham. Bu tomonlarga ham e'tibor berish kerak. Ilmiy jihatdan o'sha bugungi kundagi texnik taraqqiyot, moddiy ta'minot borasida orqada qolganligimiz bor. Bunga ham inshaalloh erisharmiz, lekin uning sabablari hali aytganimizdek sun'iy uyushtirilgan sabablar ham bunga turtki bo'lgan. Muhammad Amin Abdurahmonov birodarimiz, assalomu alaykum domla. Bir savol bilan murojaat qilmoqchiman. Hozir Sankt-Peterburg shahrida xufton namozi va saharlik orasidagi vaqt juda qisqaligi tufayli xufton namozidan keyin roza niyatini qilib bomdod namozigacha uxlasak bo'ladimi debdilar. Bo'ladi. Rozada yengilliklar ko'p. Rozangizni tutishlikda holatingizga qarab, ibodatlaringizga ham qarab, o'zingizni jismingizga ham qarab ehtiyotingizni qilib tutasiz. Xususan safarda yurganlar holatingizga qarang. Alloh subhanahu va taolo yengil qilsin. Shu kunlarda, shunday holatlarda ham ro'zaning tashvishini qilayotgan musulmonlardan Alloh taoloning o'zi rozi bo'lgan bo'lsin. Bu joyda ham suv bor ekan. Suvni bo'yiga keldik. Bismillah. Ya Karim. Suv bor ekan orqamda. Bismillah. Zakariya Arziqulov birodarimiz, Samarqandga bordingizmi debdilar. Yo'q, Samarqandga bormadik. Musofirdagilarning haqqiga duo so'rayaptilar. Sherzod G'ofurov. Duo qilamiz, sizlar ham duo qilinglar bizni. Toshkentga qachon qaytasiz debdilar. Alloh nasib qilsa inshaalloh qaytamiz. Hozircha ishdamiz. Rahmatulloh Atajonov birodarimiz, Ibn Kasir kitobini o'qisak bo'ladim debdilar. Bo'yicha ham Al-Nihoya asarining muallifi mashhur allomalardan hisoblanadilar, albatta o'qisa bo'ladi. Abdulloh Abdulloh degan birodarimiz, shunday orqada qolib ketishimizga ko'p insonlar aytishadiki, bunga dinni to'g'ri yetkazmagan ahli ilmlar sabab deyishadi. Shu qanchalik to'g'ri debdilar. Shu ko'p insonlar kim ular? Ko'p insonlar jaholat odamlari bo'lsa kerak. Dinni to'g'ri yetkazmagan ulamolar sabab deb ulamolarning bo'yniga yuklab qo'yish to'g'ri emas. Bir ma'noda u ham bor, ulamolarning ham vazifasi bor. Umarolarning ham bitta juda katta xiyonati bo'lgan. Xotin talashib, yer talashib, janjal qilib o'tiravergan. Ulamolarni bosib boshidan o'ziga fatvo chiqartirib, ulamolarni qiynab, quvib, qamab, shunaqa yurgan umarolar, amirlar bo'lgan.
ular askariy quvvatga e'tibor berishmagan, chegaralarini yaxshi himoya qiladigan askarlar yetishtirishmagan, zamona zayliga ko'ra taraqqiy etadigan texnologiyaga urg'u berishmagan, kimning ko'shki zo'r, kimning xotini chiroyli qilib o'tirishavergan ba'zi holatlarda, davrlarda natijasida keyin dushman kelib bosgan. Ulamolarga to'nkab, ulamolarni ayblayvermaslik kerak. Ulamolar bugunga qadar dinimizning yetib kelishida eng katta mujohidlar hisoblanadi. Ayrim desa tushunsa bo'ladi. Ahli ilmlar deb ommalashib gapirishlik to'g'ri emas. Ahli ilmlarning shaniga bunday gaplar loyiq emas. Noto'g'ri bu gap. Sayyid Islomning postini yaxshi solih musulmon birodarlarimiz post qilganini ko'rib, u kishiga yaxshi gumonda bo'lgandik. Shu o'rinda Facebookda ma'lumotni bo'lishish haqida ham gapirib ketsangiz, shaxsini tanimasdan turib u kishining postini bo'lish yaxshi emas menimcha debdilar. Sayyid Islom haqida gapirdim. Nomard odamlar erkaklik tuyg'usidan biroz orqada qolib ketgan odamlar. Men qattiq gapiryapman, chunki bularning shunaqa nomardliklarini hayotimda ko'rdim. Nomard insonlar odamlarning muammosini qidirib, topib semiradigan odamlar. O'zlarining shaxsiy oilalari haqida biz ma'lumotimiz yo'q, bilmaymiz u odam kim, yuzsiz odamlar, lekin bular xiringlashib yurgan mana bu jigari kasalning oilasi chirib yotibdi. Chirigan odamlar. O'zlarining oilalaridagi muammolarini hal qila olmasdan turib, uning alamini tashqaridan olayotgan odamlar. To'g'ri bir ma'noni tarqatish, to'g'ri bir ma'noni ilmiy ma'noda tarqatish har kimning ixtiyorida. Palonchiga sen unut qil, buni qil deyishlik bizda huquqimiz yo'q. Xohlagan xohlaganini post qiladi, xohlagan xohlaganini tarqatadi. Lekin bu odamlar din nomidan din furushlik qilayotgan odamlar aslida. Mana shuni aytiladi, din furushlik deb shuni aytiladi. O'zi dinga amal qilishlik, o'zi muammoni yechimiga to'g'ri ma'noda yuzma-yuz kelib gaplashadigan odamlar emas, orqadan turib provokatsiya qilishadi va nimaga provokatsiya qilyapsan desangiz, haqni gapiryapman, dindan gapiryapman, shariatni himoya qilyapman deydi. Bu ahli bid'atning barchasining shiori shu. Ahli bid'atlar hammasi shu shior bilan bosh ko'targan. Sayyid Islom profili bilan faoliyat yuritayotgan odam provokator. Yuzsiz provokator. Maqolalarini odamlarga ta'sir qiladigan, bilgan bilmagan odamlarni jumbushga keltirishlikka urinadigan maqolalar qiladi. Mening taxminimcha bitta ikkita odam tahrir qilib beradi buni. Muharrirlari ichida yuzi qora bola ham bo'lishi mumkin. Albatta taxminlarim bu. Provokatorlar muammoning yechimi uchun qiziqqan odamlar emas, muammoga qiziqqan odamlar. Farqini ajratib olish kerak. Jumla bir-biriga yaqin, shuning uchun odamlar ko'p farqlamaydi. Farqiga bormaydi ko'p holatlarda. Muammoning yechimiga qiziqqan odamlar emas, muammoga qiziqqan odamlar. Qayerda muammo bo'lsa, jonini beradi shu joyga borib. Muammo bormi? Qani keling, muammodan gapiraylik deydi. Hamma ahli bid'at xuddi shunaqa bo'lgan. Hazrat Ali'ni muammo deb o'ldirishgan, Hazrat Usmonni muammo deb o'ldirishgan, Hazrat Umarga muammo deb pichoq sanchishgan. Hazrat Imom Hasan, Imom Husaynlarni zaharlab boshini olganlar muammo deb bosh olishgan. Bugunga qadar faqat muammoni gapirib, muammoni yechimini emas, muammoni sabab ko'rsatib provokatsiya qilganlarning hammasi ahli bid'atlar bo'lgan. Ko'zimizni ochaylik, provokatsiyaga o'ynamaylik. Hozir ketayotgan, bo'layotgan islohotlar juda katta islohotlar. Buni yechimiga kelib, yelka-yelka turib yordamlashinglar, keling, kelinglar. Xalqning din, diyonat saviyasini ko'tarish, ko'pchilikning diniy savodsizligini barham toptirish, diniy savodxonligini oshirish. Bu ishlar o'z o'rnida qiyin bo'lsa-da, samarasi bugun ko'rinmasa-da qilinish kerak bo'lgan ishlar. Masjidga kirmadi, militsiya
ni it yoki undoqda provokatsiya qilib hamma odamlarni ularga jumbushga keltirib ularni haqorat qildirishlikka urinayotganlar. Provokatsiya bu. Bu jinoiy provokatsiyalar bular. Ularning yosh bolalar deb masjidga kirmayotgan ishi ham jinoyat, to'g'ri ish emas. Men qarshiman bunga. Xuddi shu bilan bir xil bularning qilayotgan ishi ham provokatsiya ham jinoyat. Ertaga odamlar ko'tarilib ketsa, ikkita ahmoq bittasini urib boshini yorsa, muammo bo'lsa, bular o'shani foydalayotgan odamlar. Bularni orqasidan semirtirib yem berayotgan, bularni mol o'rnida boqayotganlar tashqaridagi odamlar. Bu aniq bu. Tashqarida, ichkaridan ketgan odamlar ham bor. Bularga bos, shunaqa narsa qil, davay ko'tar odamlarni degan yoki holatiga qarab bularni orqasidan layklab turgan odamlar bor. Bor shu, bo'lib turgan islohotlarni sabotaj qilish uchun qilinayotgan ishlar bular. Yosh bolalarni masjidga kiritmaslik noto'g'ri ekanligida ilk maqolani men yozdim shekilli, birinchi men yozdim shuni. Lekin maqolamda provokatsiya yo'q edi. Bular provokatsiya qilishadi, provokatsiya, ya'ni o'zbekchasi arabcha matn bilan fitna uyushtirishadi, fitna. Fitna nazariyalari bular. Ehtiyot bo'lish kerak. Jumayev Akmaljon birodarimiz, Abror aka, bir iltimosim bor. Telegramdagi kanalingizga oldingidek savol-javoblarni MP3 holda joylashtirsangiz debdilar. Joylashtiryapmiz. Inshaalloh joylashtirib boramiz. Hasan Ibrohim birodarimiz aytibdilar, Said Islom umumiy muammoni gapiryapti-ku. Siz u bilan orangizdagi tushunmovchilikni ro'kach qilib provokatsiya deyapsiz. Sizningcha jim turish kerakmi debdilar? Yo'q, savollaringiz yo'naltirilgan savol bu ko'rinyapti menga, Hasan Ibrohim birodarim. Meni u bilan oramda shaxsiy qandaydir muammoim yo'q, shaxsiy tushunmovchiligim ham yo'q. Bular o'sha xuddi shu provokatsiyasini menga ham qilgan, uyushtirgan. O'sha uyushtirgan paytda xuddi shuning yechimi uchun kel yuzma-yuz ko'rishaman deganda va'da bergan. O'sha tuhmat qilganligi bo'yniga ilinib qolgan davrdan chiqish uchun qilgan ekan u gapni. Kelgani yo'q, kelolmaganiga sabab qilib bir fohishani gapini misol keltirdi. Mana shu mazluma qiz undomindoq degan gaplarini orasidan buni chiqarib qildi bu jigara kasallar bittasi, hammasi bitta odamlar. U Amerikadagi quruq, bu mana u yuzi qora Rossiyadagi kampir, bular bitta odamlar, bir toifa nusxalar. Umumiy muammoni gapirish yechim uchun yo'l orqali bo'ladi. Umumiy muammoni gapirganda uyalmaysizlarmi? Indamay o'tiraverasizlarmi? Gapira olmaysizlarmi? Gapira oladiganlar chiqmaysizlarmi? Agon, bus, fas degan gaplar bilan yozyapti maqolani, e'tibor bersangiz. Hasan Ibrohim. Yozsin maqolasini, yozsin tuppa tuzuk qilib yozsin. Muammo bu, haqiqatda muammo. Muammoni yechimi uchun chiroyli yo'l ko'rsatsin. Undoq qilib tashash qildi. Sizlar ey palonchilar uyalmaysizlarmi? Hey, boshqa bitta maqolasi chal kuyingni degan edi Ashulakash. Artist odamlar. Otarchi odamlar. Uslub. O'sha islom ummatining ichidan yemirishlik uchun ishlab chiqqan uslublarni qo'llaydigan odamlar. Shuni aytayapman men. Muammo, jim turish kerakmi degan gap yo'q. Men bu gapni gapirishimdan jim turish kerak degan gapni gapirmadim, Hasan Ibrohim birodarim. Savolingiz yo'naltirilgan. Ha, shu gapni gapirmasa jim turish kerakmi demoqchimisiz? Demang. Men jim turish kerak deganim yo'q. Qonuniy, to'g'ri, sokin yo'ldan hal qilish kerak. Yosh bolalarimizni masjidga kiritmaslik muammo,
Lekin biz xalq aholini o'rganyapmiz. 1000 ta odamga kirsak, 10 ta odam masjid haqida so'ramayapti. Bizga masjid qurbinglar demayapti 10 ta odam. 1000 ta odamdan 990 tasi shaxsiy muammolarini gapiryapti. Bu degani 1%ga ham bormayapti shu bu aholini diniy savodini oshirishlik uchun to'g'ri muomalaning to'g'ri yo'nalishini tanlashimiz kerak. Ulamolarga ergashimiz kerak. Yuzi bek, yuzsiz provokatorlar bo'ldi, jonga tegdi. 91 yilda xuddi shular edi provokatorlar. Nomini o'zgartirib yangi nom bilan chiqib kelishyapti bular. Hazratni qilayotgan ishlarini provokatsiya qilishib, Qur'on sotdi bu, undoq qildi, mundoq qildi deb to'polon qilishib, Hazratni qanima boshlariga kun solishdi o'sha davrlarda. Hazrat aytgandilarki, o'sha kitob sotdi deb provokatsiya qilganlarning o'zi kitob purushlar edi. Ularning 150 so'mdan sotayotgan Qur'oniga biz 50 so'mdan sotib, vaqf yo'liga ishlatganimiz uchun ular alamidan bizni Qur'on sotdiga chiqarib yubordi, shunaqa tuhmatlarni qilishgan deganlar. Bular xuddi shu odamlar shular. O'sha odamlarning yangi avlodlari. Ey ummati Muhammad, provokatsiyaga ketmaylik deyapman. Men tashvishim shu. Muammo, muammo, uni gapirish kerak. Oz to'xtalib o'tsangiz, bir oz ma'lumot bersangiz iltimos deb. Taroveh namozi tarvihadan rohatdan olingan, ya'ni rohatlanib o'qiladigan namoz ma'nosida 20 rakat o'qiladi. 2 rakatdan o'qib 20 rakat o'qiladi. Har 4 rakatda tarviha bor. Tarvihada ba'zilar zikr qilishlikni, ba'zilar biroz dam olishlikni, ba'zilar salovat aytishlikni ma'qul deydi. Bizni diyorlarda subhanazil mulki val malakut kabi, subhanal hannanil mannan kabi turli nashidaga o'xshagan zikrlar bor. Shularni o'qib tarviha qilinadi. Bu namoz payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam davrlarida bo'lgan. Mujtahidlar o'rtasida biroz ijtihodiy ixtilof bor, lekin bizning hanafiylarimiz taroveh namozini payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan sodir bo'lganligini, 20 rakat bo'lganligini, 20 rakat Hazrati Umar radhiyallohu anhu davrlaridan buyog'ida ixtilofsiz kelayotganligini aytishadi. Abu Dovud rahimahullohda rivoyat bor, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Ramazon kechalarida xuftondan keyin bir uyga kirib ketdilar va bir qancha muddatdan keyin chiqib namoz o'qidilar. Odamlar, masjiddagi odamlar iqtido qildi. Ertasi kuni haligi masjiddagi odamlar bilgan, tanigan odamlarga Rasululloh shunaqa chiqdilar, iqtido qildik deb aytgani evaziga jamoat ko'paydi. Uchinchi kuni ham jamoat ko'payib, masjidga sig'may tashqariga chiqib ketdi. To'rtinchi kuni odamlar xuftondan keyin o'tirib kutib o'tirishdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam chiqmadilar. Hatto bomdod bo'ldi. Bomdodga chiqqanlarida aytdilarki, "Men dedilar, sizlarning kutganinglarni bildim. Ovozinglar bilan yo'talib ishora qilganinglarni sezdim, lekin ataylab chiqmadim, chunki farz bo'lib qolishligidan xavotir qildim" dedilar. Shu taroveh namozining sunnati muakkadalardan ekanligiga, farz emasligiga dalil bu hadis. Va o'sha payt payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan sodir bo'lgan bu hadisning davomida Hazrati Umar radhiyallohu anhu dan rivoyat bor. Bir kuni kelsalar, odamlar masjidda bir jamoat namoz o'qiyapti, bir jamoat Qur'on o'qiyapti, bir jamoat zikr qilib o'tiribdi. Bularni hammasini bir imomning orqasiga jamlasam dedilar-da, Ubay radhiyallohu anhu ni qori qilib
erkaklarga imom qildilar, qolgan hammani bitta jamoaga ya'ni o'sha to'pladilar va 20 rakat Qur'onni xatm qilishlikka buyurdilar. Keyin ertasi kuni kelganlarda jamoa, juda katta jamoat taroveh namozini, xuddi shu namozni biz o'qiyotgan namozlarni o'qiyotganini ko'rib, ni'ma hadhihi bid'a dedilar. Bu bid'at ne kadar chiroyli bo'pti dedilar. O'shatdagi hadhihi bid'adan murod nima? Nimani bid'at dedilar? Nimani yangilik dedilar desa, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam davrlarida hamma bitta imomning orqasida jamlanib o'qimagan edi. Hamma ixtiyoriy edi. Kimdir kelib iqtido qilgan, kimdir u yoqda, kim tarqoq edi ya'ni. Hamma Rasulullohdan ko'rgan Ramazon kechalarida qilingan ibodatlarni qilib o'tirardi. Hazrat Umar hammani bitta joyga to'plab, Qur'on qiroatini eshitishlikka, tarovihga jamlab qo'ydilar. Va 20 rakat o'qishligiga joriy bo'ldi. Mana shu tarovih namozi to'g'risidagi qisqacha tushuncha. Ixtilof qilishib 8 rakat deganlar, Oysha onamizdan rivoyat qilingan hadisni rivoyat keltirishadi. Imom Buxoriyda rivoyat. Oysha onamiz aytganlarki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam har doim 8 rakat o'qirdilar deganlar. Buni bizni Hanafiylar ijtihod mujtahidlarimiz aytishadiki, bu har doimgi namoz bu. Tarovihdan tashqari ham 8 rakat o'qirdilar. U tahajjud Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bir qavliga ko'ra farz u. Ibn Kasirda farz degan. Sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wala tajid sunnata tabdila. Fatahajjat bihi nafilatan lak degan. Ay faridatan lak. Siz tahajjud namozini sizga nafilatan, ya'ni farizatan xos farz qildik degan ma'nosi bor deydi Ibn Kasir. Qurtubiyda buni farz emas, nafila farz bo'lgan keyin nasx bo'lgan degan gaplarni gapirishgan, biroz tortishuv mavzu. 8 rakat o'qish doimiy bo'lgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ramazondan boshqa paytlarda ham 8 rakat o'qiganlar. Lekin Ramazonda 20 rakat o'qiganlari, Hazrat Umarning buni joriy qilganlari, sahobalar bunga e'tiroz bildirmaganlari bizning Hanafiylarning dalili hisoblanadi. Endi 8 rakat ham ba'zida kerak bo'lib qoladi. Qani shu tun qisqa, juda qisqa joylar bor. Mana Sankt Peterburgdan yozishyapti ba'zi birodarlar, tun qisqa. O'sha joylarda xuftonni o'qib turib, tarovihni o'qisang saharlik bo'lib qoladi. O'shaqa joylarda nima qilinadi? 8 rakat o'qib turib, tarovihni tezdan o'qib turib, bomdodgacha saharlikni qilib olsa bo'laveradi. Abdulloh Abdullohni savoliga tushunmadim. Abror aka, islomga suyanib olishlik qanday bo'ladi? Nima degan ekan, tushunmadim. Jahongir Rixsiy birodarimiz, assalomu alaykum ustoz. Tahoratni bir joyda qilsa, u joyda oyoq yuvishga sharoit bo'lmasa, masjidga borib oyoqni o'zini yuvsa bo'ladimi? Ikkita joyda tahorat qilsa bo'ladimi debdilar. Bizni mazhabda bo'ladi. Bizni mazhabda a'zolar yuvilsa tahorat bo'ladi. Oraga narsa qo'shishlik afzal amal hisoblanmasa-da, lekin tahoratga ta'sir yo'q, tahorat bo'ladi. Adhamjon Usmonjonov birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Men 30 pora Qur'onni eshitib chiqdim. Qur'onda ya ayyuhallazina, ya ayyuhallazinu juda ko'p kelgan ekan. Ya ayyuhallazinu yo'q, ya ayyuhallazina bor, ya ayyuhallazi bor. Ya bu xitob nido degani, ey degani. Ya. Ayyuha bu ham xitob. Bu ham ya ey kalimasiga ishora qiladi. Xitobni, nidoni kuchaytirish bu. Ya ayyuha degani ey degan nido bu. Uzoqdagini, yaqindagini chaqiradigan nido. Allazi bu zot.
kişi ki manasını bildiradi. Allazina bo'lsa kishilari ki, zotlari ki manasını bildiradi. Ey zotlar, ya ayyuhallazina orqasidan amanu bo'lsa iymon keltirgan zotlar bo'ladi. Yoki ya ayyuhallazi bo'lsa ey falonchi bir kishi ki bo'ladi. Ya ayyuhallazina kafaru bo'lsa ey kofir bo'lgan kimsalar, ya ahlal kitob bo'lsa ey kitob keltir iymon ahli kitoblar degan nido, ya'ni chaqiriq ma'nolarini beradi. Abdulloh Abdulloh, nega shaxsiyatingizga gapirishsa ham siz islomga dinga burib olasiz, shu dinga suyanib olish emasmi debdilar. Ajib. Shunaqamikin Abdulloh Abdulloh. Shaxsiyatimga gapirganlardan doim roziman. Shaxsiyatimga, shaxsimga gapirganlarga doim roziman. Avvaldan eskidan aytib kelganman. Kechirim so'rama o'tirishmasin. Shaxsiyatimga gapirganlarni kechirganman. Xato gapirishayotgan bo'lsa kechirganman, to'g'ri gapirishayotgan bo'lsa to'g'rilashga harakat qilaman shaxsiyatimni. Lekin dinimga gapirayotgan paytida saroy mullasi deb, dinni yetkazmayapti deb, din undoq deb, sizlarni diniylarda payg'ambar yo'q, sunnat undoq deb gapirgan odamlarning abjag'ini chiqarib qo'yishlikka doim tayyorman. Ya'ni bahs maydonida o'sha maydonda yengilib, sinib javob topolmay qolganligi uchun meni laqablaydi, undoq qiladi, mundoq qiladi, keyin shaxsiyatimga sakrashadi. Unday emas, Abdulloh Abdulloh. Mana meni shaxsiyatimga siz gapirgan o'rinlaringiz bo'lsa, javob berib o'zim qanaqadir dinga suyanib olayotgan joyim yo'q. Dinga suyanib olish bizni dindan boshqa suyanadigan narsamiz yo'q o'zi, Abdulloh Abdulloh. Dindan boshqa nimagadir ham suyanish kerak degan e'tiqodda bo'lsangiz, iymoningizni sal sayqallang. Taftish qiling. Islomdan boshqa suyanadigan narsamiz yo'q bizni. Biz yetim ummatmiz. Hech kimga suyana olmaymiz. Islomimiz bor suyanadigan, yagona yolg'iz dinimiz bor. Mashu dinga suyanib olishimiz uchun biz musulmonmiz. Siz ham dinga suyanib olishni o'rganing. Allohga qoching, Allohga suyanib olishlikni o'rganing aslida. Ustoz imomga iqtido qilib o'qiyotgan namozlarda Xo'p. At-tahiyyot, salavot, duoni iqtido qilgan odam o'qiydimi? O'qisa imomdan orqada qolib ketsa, o'qib tugatmasdan imom salom bersa, iqtido qilgan odam ham salom beradimi? Iloji bo'lsa imomga ergashib namoz o'qish shartlarini tushuntirib bersangiz, Alloh ilmingiz ziyoda qilsin debdilar. Iqtido qilgan odam imom bilan birga yetishgan bo'lsa, albatta o'qiydi, at-tahiyyotlarni o'qiydi, salavotlarni o'qiydi, duolarni o'qiydi. At-tahiyyatdan boshqa duolarga ulgurmasa salom bersa imom bilan salom beraveradi. Agar at-tahiyyatni o'qib tugatmagan bo'lsa, imom salom bersa ham at-tahiyyatni tugatib, keyin salomda ergashadi. Abdulloh Abdulloh birodarimizda biroz kasaldan bor ekan, fitna kirib qolgan qalblariga.
provokatsiya qilgan dinga xizmat qilyotgan bo'lmaydi. Bunda o'qing jumlani. Dinni g'amida yurgan odam provokatsiya qilgan bo'ladimi emas? Dinni g'amida yurgan odam provokatsiya qilmaydi birinchidan. Provokatsiya qilganlar dinni g'amidagi odamlar emas. Mana shu jumla to'g'ri. O'sha men aytayotgan odamlar dinni g'amidagi odamlar emas ular, provokatsiyani g'amida yurgan odamlar. Muammoni boshqa gapirganlar ham bor, Mubashshir domla ham gapiryapti. Men gapirdim, qancha boshqa odamlar gapiryapti, hamma gapiryapti, hamma shu muammoni gapiryapti, lekin provokatsiya qilmayapti. Biz qilmayapmiz provokatsiya. Qilmaymiz jinoyat provokatsiya qilishlik. Odamlarni jumbushga keltirib, bir toifaga qarata yo'naltirish provokatsiya bu. Yomon, yomon oqibatlarga olib boradigan narsa bu. Umumiy ijtimoiy ong shakllansa, odamlar ko'chaga chiqib turib, bir toifani o'ldirishga tushib ketib qolsa, shular javobgar bo'ladi. Mana shu provokatorlar javob beradi. Javob berishligini bilganligi uchun yuzini bekitib olgan bular. Shunaqa usta tulki odamlar. Qurbon bo'lgan sizni o'g'lingiz, qurbon bo'lgan sizni akangiz, qurbon bo'lgan siz bo'lasiz. Shuni tashvishini qilyapmiz. Jumlani to'g'ri o'qing. Alloh dini g'amida yurgan odam provokator bo'lmaydi, provokatsiya qilmaydi. Provokatsiya qilayotganlar Allohning dinini g'amidagi odamlar emas. Dinga to'sqinlik qilayotganlar bugun ham bor, kecha ham bo'lgan, ertaga ham bo'ladi. Dinga kim to'sqinlik qilayotgan bo'lsa, ular din dushmanlari hisoblanadi. Dinga to'sqinlik qilayotgan bo'lsa, ular bilan muomalada provokatsiyaga uchmasligimiz kerak. Jangga qurolsiz, sovutsiz kirib ketmasligimiz kerak. Biz aytayotgan odamlarni ehtiyot bo'lishlikka chaqirayotgan gapimiz shu. Salohiddin Muhammad birodarimiz peshin bo'ldi debdilar. Bizda ham peshin bo'ldi. Bo'lmasa peshinga kiramiz. Oxirgi savolni o'qiylik. Lola Raimova degan singlimiz yo'q opamiz duo so'rayaptilar farzand talabida. Qizlari farzand talabida ekan. Duo qilamiz. Shohjahon Qayumiy birodarimiz ba'zi ro'zalarga kechasi niyat qilish shart ekan debdilar. Ular qanday ro'zalar? Ular farz ro'zalar. Farz ro'zalar, nazr ro'zalar, qazo ro'zalar, kafforat ro'zalarini tong otmasdan oldin niyat qilish kerak. Niyat bilan tutdim falon ro'zani deb niyat qilib olish kerak. Shu bilan ro'za bo'ladi. Nafllarda tong otgandan keyin ham ro'za niyati yo'q edi-yu, tong otdi. Hech narsa yemagan, nafllarni kunduzi ham niyat qilib olsa bo'laveradi. Duo so'ragan birodarlarimizni Parvardigor qalblaridagi ezgu maqsadlarga o'zi afzalini erishtirsin. Farzand talabida yurgan singillarimiz, aka-ukalarimiz, Alloh taolo ularni farzand baxti bilan ko'zlarini quvontirsin. Agar farzand ularning hayotlarida, dunyolarida, oxiratlarida manfaatli bo'lsa, o'sha farzandni Alloh Xudoy taolo o'zi ato qilsin. Farzandsizlik ularga dunyoyu oxiratda foydali manfaatli bo'lsa, Allohning qadari hikmatiga rozi bo'lishlik bilan qalblarimizni xotirjam qilsin. Dinimizga amal qilib borishimizda sokinlik, ilmiy haqiqatlarni ortidan ergashib borishimizda Alloh taolo o'zi ko'makchi bo'lsin. Har xil fitnachilar, provokatorlar, yuzsizlar, nomardlar, johil jaholatdagi odamlarga ergashib, dinimizni ham hayotimizni ham qurbon qilishlikdan Xudoy taolo bizlarni o'zi asrasin. Farzandlarimizdan ahli ilmlar, ahli Qur'onlar, dinga, shariatga, millatga, insoniyatga xizmat qiladigan zotlarni Haq subhanahu taolo o'zi yetishtirsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.